Samarqand mebelchilarini hamkorlikka taklif qilamiz. Mana Abdumajid akamiz. Assalomu alaykum. Aziz Ular haqida ma'lumot bersangiz bizga. Ular ikki xil LDSP'larimiz bor. Rossiyskiy va O'zbekiston. DSP'si rossiyskiy ikkalasi ham, lekin qoplamasi rossiyskiy. 90% hozir rossiyskiy berdi. Ultra dekorniki. Ularni ish qiluvlar. Kesib berishgan ichida? Kesib berish hammasi ichida rossiyskiylar 275 ming, O'zbekiston 365 ming. Kesib berish ichida. Kesib berish ichida. Butunga olaman deydiganlarga yana arra haqini minus qilib olib tashlab kelishtirib beraveramiz. Arra haqi minus pullar. Mana bu yerroqqa ham ko'raylikchi, bu tomonlarni ma'mur qanaqa apparat edi? U kromishni apparat. Original germanskiy. Har qanday turdagisini topa olasizlar, bemalol kelaverasizlar. Bu kromishni germanskiy apparat bu? Shunday. Bu nima qiladi? Bu nima kromka qilib beradi. Shular mana shundan chiqqan. Burchakni narsalar chiqarib beradi. Akrillarimiz bor. Qaysilar ular? 1.8 lik akrillarimiz bor, 570 ming, 520 mingdan. Juda sifat yaxshi glyansi. Stolishnistalar bor, rossiyskiy. Qayerda ular? Mana bu yoqda yuring, hozir. Yuring qani? Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta qator rossiyskiy. Bular 430 mingdan. O'zbekistonniki bor 320 mingdan, 3 qator. 320 mingdan shu qoralar. Kimga kerak bo'lsa 420 lik o'tol shinasi bunaqasi 4 lik. Bu 420 uzunligi bu 870 ming. 870 ming. 4 xil 5 xil rangi bor. 870 ming. Zakaz bo'lsa ham nima qilib olaveramiz, zakaz ham qabul qilaveramiz. Kim sheriklikka yoki hamkorlik qilaman degan mebelchilar Lubbo'yi murojaat qilaveringlar. Pastga nomer qoldiramiz akalar. Bemalol kelaveringlar. Mebelchilar hammasini hamkorlikka taklif qilamiz.